şu atışınınki ballarını nimançı pul tapalaydikin desek, aslı bular ata-anaga bek vafadarken. Atışının kız oğulları ata-anasını bek razı kılıdığanğa, hoş kılıdığanğa aldırıp tuğaşqa, bularning yolu uçuq oldu eken deydigan bir gap sürüp kaldı. Bu to'g'ri. To'g'ri. Shaxsan mening ata-onamni misol olg'im keldi. Mening ata-onam to'y qilg'ili mana bu yil 37-yiliga qadam qo'ydi. Mening apam o'zining qaynopasini 36 yil beqib mana bu yil hamda oldingi yili qaytishib qoldi. Apamni to'y qilgan vaqtda avay biz degan ig'ir to'y siyliqlari, odamning beshini qatirgan to'yning murakkab tartiblari bo'lmay, nayt amallaviy chiroyli oddiy paks to'ylardan keyin bizning apam dadamlarga chaqqan tutib berilgan uyga cho'nglarning bergan bir to'yliq mulki bor ekan. Bir parcha qo'lda to'qilgan gilam. O gilam hozirgacha bizning uyning muhim yeriga siliqliq. Mushim gilamga qadri bor, qimmati bor, hurmati bor apam shunchalik yaxshi saqladi. Ota-onamga qarab, masalan, mening qaynab-qaynatdan baldiroq ketib qolganlik uchun menga fursat bo'lmadi. Qaynatda qaynanani yaxshi baqqanning, yaxshi parvishlaganning, ashlarni rozi qilib xo'shal qilib olganning qanchalik bir cho'ng, yaxshi ekanligini men his qilib cho'ng bo'ldim. Balkim biz bu ota-onamizga vafodorlik ko'rsatsak, topqinimizni tang bo'lishtirib, og'zimizga tekkan tatliq taomlarni onamiz, dadamizga qisinib turib, mushtaq bir ahvolda bola cho'ng qilsak, bolalarimizdanmi atg'inikam degandek bizga shu muruvvat, shu yaxshilik kelishi mumkin. Hamda ata-onalar bilan birga turadigan oilalar atishda haqiqatan ko'p yoshlar. Nurg'un yoshlarda bir umr shu ata-ona bilan bir oilada yashab, cho'nglarni uzitib o'tgandan keyin mulk bo'lib shu uyda jandarchilik qilib, bolalarga ulashtirib ketganlar bor. Chunki buni bir tarafdan turmush usulimiz, bir tarafdan bizningki me'morchilik qurilish odatlarimizda, uy imorat odatlarimizda nihoyat kang tasha, o'ylivoralik, shundoq bir cho'ng chiroyli uylarni azoda silib o'tirimiz hamda bag'varallik qilib. Bu uylarda bolalar bilan yashaydi va hatto aka-ukalarningki ayollari, epi-yengilar bilan yashaydi. Buningki ijobiy talablari bekchiq. Bir-birimizni to'liqlaymiz, bir-birimizdan o'g'idimiz, yoshlar cho'nglarga tayinalaymiz. Bolalarımızga qartalaymiz. Aş tamoqlarimizning biz hamda chiqiblarmishni bilmagan bo'lsa, qaynopalarimizning o'g'itishi bilan nihoyat usta chechan paks ayollarga aylanalaymiz deydigandek. Endi hozirgi zamon ehtiyoji talabida balkim yoshlar aldirash, xizmat vaqt aldirtidi, tapovat tijorat aldirtidi. Shunday ahvollarda balkim ba'zi yosh kelinlar qaynab-qaynotlar bilan turishni bir xil bisim, avarchilik his qilishi mumkin. Hala norozi qilib qo'ymaslik uchun yoki degan yerdan chiqib olmay qilishdan qo'rqish degandek masalalar tufaylidan. Ammo cho'nglardimi biz o'rganishga tegishli nurg'un fazilat, nurg'un yaxshiliklar, hatto inchikisi o'sha oilaningki o'choq pishiriki, qozon pishiriki ishlardan tortib, abaysiz degandek otish erlari mustaqil o'zining erlik ideyasi ustun mustaq holatda analarimiz, dadalarimizni qanday hurmat qildi, analarimiz, dadalarimiz qanday itoat qildi, bularning qadrini, izzatini qayerga chiqildi. Bularni ko'rib o'rganishga bir sharoit bo'ladi. Bu bir yaxshi ish deb o'ylayman. To'g'ri, to'g'ri. Bu xatar bir aktual terapiya. Haydi